Assalomu alaykum, do'stlar. Biz Qo'qon Boboshbek kiyim bozoriga kelganmiz. Mana bu yerda оптом joy, bilasizlar o'zlaring. Manzilda aytib o'tib ketaman. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahri, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan Boboshbek kiyim bozori. Hamma bozorchilar mana shu yerdan olib ketib sotishadi. Sizlarga hozir ayollar kiyimlari narxlari bilan bir tanishtiraman. Mana, ko'ringlar. Mana shu ko'rib turganlaring 80 ming so'mdan. To'g'rimi? 80 ming so'mdan, mana. Ko'ringlar. Размер lari necha edi? 52 dan 58 gacha tushaverar ekan mana размер lari. Mana, ko'ringlar, tanlab olaverasizlar. Faqat пачка olman. Оптом joyidan olyapman sizlar uchun mana. Telefon nomerlarigacha olib beraman mana. Bu futbolkalarimiz, mana, ayollar futbolkalari 20 ming so'mdan, mana, фабричный ekan. Ekspertga chiqarilgan, mana, ko'ringlar, 20 ming so'mdan. Bularni ham размер i o'sha. Размер i bo'ladi, bir xilgilari oversize, без размер, standart. Без размер bo'lar ekan bir xilgilari, mana. Ko'ringlar, оптом joyidan olyapman. Telefon nomerlari olib beriladi mana. Bular 80 ming so'mdan, mana ko'rsatganlarim. Xo'p, telefon nomeringiz nechi? 90lik 305 11 66, mana. Mana shu kiyimlar bo'yicha shu nomerga telefon qilib, bemalol o'zlaring xarid qilib olaverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz ham bor, kiyim yig'ib berish xizmatimiz ham bor.